Kupçilik ayıttadı. E, Türk tülü deydi. E, Türk tülü kursu ne? Kursu var. deydi? Şunu kinalardan kör ya bu masam. E, yorum degen sözde koş varsan. Iç, yani e, Türkçe bu kitadı kö deydi. E, Deylik. E, keti yorum. Bar yorum. Çay içiyorum, e, iç yorum. E, çap yorum. E, Ya ki bu masam kör yorum. ya bu masam yana ayçişimiz mümkün. olib kelayurim yoki <laughs> <laughs> yugurayorim qaytayurim <laughs> degan shakldagi e, so'zlarni qo'yvuborsang e, e, mana shu turkcha bo'lib ketaveradi deydi lekin bir tarafdan sal qisman to'g'ri bir tarafdan вообще noto'g'ri bu narsa bu narsani aytib yurganlarga agar sizlarga ham mobodo shunday deb qoladigan bo'lsa ushbu quyidagi hozir aytib o'tadigan narsalarimni ularga aytishlaringiz mumkin bo'ladi demak turk tilidagi so'zlarning o'zbek tili bilan o'xshashligi va o'xshamasligi va o'xshasa ham ma'nosi umuman boshqacha bo'lishligi qaysi so'zlarni ko'rib o'tamiz deylik o'zbek tiliga o'xshaydigan turk tilidagi so'zlar ularni yozamiz xop qora bilan yozamiz hozir ko'chaga chiqib hozir emas endi tashqaridan xolis e, bir kishidan to'xtatib turib go'z nima de deb de, de, so'rasangiz ko'zda deydi turkcha so'rayapsanmi deydi ha o'xshaydigan şey, de so'zlarimiz go'z kol kalem e, yoki bo'lmasam bosh va e, yoki bo'lmasam ish ishda ham ish ish ular turk tilida ya'ni o'xshashligi va undan tashqari yana ba'zi so'zlarimiz bor qaysi so'zlarimizni yozishimiz mumkin Ha, televizion televizion yo, yo, e, oh, uh, odam yoki inson ba'zida a yoki a ga o'xshab turib o'zgargan bo'lishi mumkin buni aytsa любой odam har qanday odam buni tarjimasini topa oladi ya'ni o'zbek tiliga o'xshash so'zlar ya'ni turk tilida bu narsalar ko'p ho'p endi ikkinchi qismimizga qaraymiz bu tajribamdan kelib chiqqan holatda o'quvchilarga tushuntiradigan ilk birinchi tushuntiradigan narsam shunieslarn eslaringizda saqlanglar o'zbek tiliga umuman o'xshamaydigan so'zlar turk tilida misol uchun masa degan so'z bormi bizda yo'q masa bilgi sayar kim agar mana shu so'zlarni biladigan bo'lsa o'zbekchasini tez sms shaklida yozib qo'yishsin masa bilgsayar hop oda chojuk ho'p rechel va yana klavus va aytishimiz mumkin yana a, chilek zin bitta bir ikkita mana so'zlar ham qo'shaylik chilek randevu bu so'zlarni tezda daftarlaringizga yozib olinglar tarjimasini yozib qo'yaman Xo'p, bunaqa so'zlarimiz bizda bormi yo'q bunday so'zlarimiz o'zbek tilida umuman o'xshamaydi masa degani stol besayar kompyuter kompyuter Oda degani xona cho'juk degani bola rechel degani xop, murabbo sizni darsingiz xato ekan-ku, bu harflarni tushunmaydiganlar ham bor harflarni qanday bilamiz deydigan bo'lsak hozir harflarga endi kelamiz men birinchi bularni tushuntirib o'tay klavus qo'llanma Chilek qulupnay qulup Nay, adashmasam shunday yoziladi randevu bu e, registratsiya uchrashuv uchun registratsiya misol uchun e, doktordan randevu oldinmi deydigan holatlarimiz bor. chilek emas chuchuk emas chojuk ho'p doktordan randavu oldimmi deydi yoki randevum var deydi ya'ni uchrashuvga ro'yxatdan o'tganman shu shaklda ho'p demak keyingi e, bu demak o'zbek tiliga umuman o'xshamayapti ekan tushundik bunaqa so'zlar yo'q o'zbek tilida umuman yaqiniga ham kelmayapti masa umuman boshqacha şey so'z ya'ni turk tilida bunaqa so'zlar ham bor ekan va uchinchi qismimiz o'zbek tiliga o'xshaydigan so'zlar bor turk tilida lekin ma'nosi yo bizlarda teskari bir ma'noni bildiradi yoki umuman boshqacha şey. e, bunaqa so'zlar ham bor ekan ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan o'sha so'zlarni yozib o'taman muz kosh soy chal hop keyin kaldir kilit ho'p yana qaysi so'zlarimiz bor e, kilit dushun qani o'ylab ko'ramiz mana shu so'zlar o'zbek tilida qaysi so'zlarga o'xshaydi dushun e, ho'p mana bu o'xshash so'zlarni yoniga yana bitta yozib qo'yay e, anla degan so'z angla degan so'zga o'xshaydi to'g'rimi hozir ko'rib o'tamiz mana bu yerga yana bitta so'z qo'shib qo'yay anaxtar anaxtar degani kalit degani hop dushun va yana so'zimiz bor o'yla ya'ni o'yla so'ziga o'xshab ketadi to'g'rimi e, o'yla o'yla degan so'zimiz bu yoqda lekin boshqa ekan ho'p demak endi bularni tarjimasiga qaraymiz muz degan so'z e, o'xshash so'zlarga qaraymiz muz degan ya'ni suvning muzlik holatidagi shaklini tushunyapmiz qo'sh desa nimandir, nimadirga qo'sh so'y degani nimandir, qaysidir e, hayvon qurbonlik so'y qo'y so'y e, yoki mol so'ydi chal ya'ni biror bir narsani chal hop qaldir ya'ni biror ozgina menga ham qoldir shaklida ishlatiladi kilit ya'ni kalit so'zga o'xshaydi ho'p tushun, tushun ya'ni tushun meni ma'nosiga o'xshaydi o'y o'yla degan so'z o'yla ya'ni o'yla ozgina miyangni ishlat deganga o'xshaydigan -şey so'zlarimiz lekin endi buni tarjimasiga qarab chiqadigan bo'lsak buni tarjimasi umuman boshqacha ho'p muz degani banan kosh degani yugur so'y degani archi archi va yoki shilib ketish shilib ket misol uchun e, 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 hırsız evimizi soydu. Onlar bizi so'ydilar ya'ni so'ydilar deganda de shilib ketishdi ho'p chal o'g'irla yoki biror bir instrumentni chal chal degan o'xshaydi ikkinchi ma'nosi bor lekin teskari qarang o'g'irla misol uchun porani chaldi ya'niko o'g'irladi o'g'irla ma'nosida fe'l qaldir ya'ni biz qoldir degan edik lekin bu ko'tar va olib tashla degan ma'noni bildiradi ko'tar va olib tashla hop kilit kalit so'zga o'xshaydi lekin bu aslida teskarisiga qulf dushun degani shunga o'xshaydiyu şey lekin mana bu o'yla degani o'zbek tilida beni tushunma meni o'ylama tushundingiza hop o'yla degan so'zimiz esa shunday degan ma'noni bildiradi demak ko'rib turganlaringizdek ba'zi shunaqangi so'zlar bor ekan gaplashib turgan paytingizda sizga shunaqa so'zlarga duch kelib qolsangiz pramoyg tushunishingiz kerak emas ekan bunaqa so'zlar hop bu eng ko'p turk tilida bu salgina kamroq bu salgina bundan ham kamroq lekin bunaqa ka so'zlar bor ya'ni turk tilida hamma so'zlarga yo'rindi boshqa narsani o'zimizniki bilan bir xilku deb a sini sal o'zgartirib yuoladigan bo'lsak turchi bo'li ketadi degan narsa fikr xato ekan shuning uchun bu narsani ko'rsatib berdim sizlarga tushundika bu so'zlarni bu nimani rasmga tushirib olasizlar men mana u shaklda hozir gruppaga yuborib qo'yay o... hop man skrinshot qildimda yuborib qo'ydim <laughs> kimdir sms yozibdi xo'p, nima allamak bilmak allamak bilmoq emas allamak tushunmoq ya'ni anglamoq tushunmoq ma'nosini bildiradi Xo'p, endi buni tushungan bo'lsak ikkinchi qismimizga o'tamiz